Sotuvimizda BYD Song Plus avtomobili, 2022 yilda ishlab chiqarilgan, qora цвет, краска lari 100% toza avtomobilimiz. 100 ming kilometr yurgan, 100% so'q, ёмкость lari 91, 450 kilometr yurib beribdi do'stlar avtomobilimiz, полный zaryad bilan. Qilingan ishlari: yumshoq balon, порог установка qilingan, бесключевой доступ bor, полик lari to'shalgan ishlarini, обшивка larida laminatsiya ishlari qilingan, signal электронный, кожа salon, panorama lyuk, o'zini monitori, 360 gradus kameralari, sport, normal, eko rejimda harakatlanib beradi avtomobilimiz do'stlar. Salonlar ham toza turibdi. 2022 yil BYD Song Plus avtomobili. Qarab bilgandan ustoz bo'lsa, videomizni barq qo'ysa, bagajlar ham электронный bo'ladi. Hamma narsasi o'zini joyida turibdi. 2022 yil, краска абсолют родной mashinada. Ёмкость lari 91, полный zaryad bilan 450 km yurib turibdi. 225 million so'm avtomobilimizni bahosi, naqd pul, barter, avtokredit asosida xarid qilib ketsangizlar bo'ladi.